Qabriston namoziga chiqib ketyotuvdilar. Oysha Siddiqa onamga qaradilar deb aytdilar. Oysha, Qur'onni xatm qilmay uxlamanga dedilar. Oysha onam to sura gullarcha xuftonga chiqib ketdilar va qaytib keluvdilar. O'qidingizmi? Qur'onni xatm qildingizmi? Dedilar. Ya Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, bunaqa qisqa muddat ichida men Qur'onni xatm qilarmidim? Hayrona bo'lib o'tiribman dedilar. 3 marta qul huvallohu ahadni o'qib uyquga yotishni odat qiling Oysha. Har tunda sizni farishtalar xatm bilan uxladi deb yozib qo'yadi dedilar. Bu narsa sizlarning ham qo'linglardan keladi. Bo'ldi, shu bugun shu dargohdan shuni vazifa qilib olib ketasizlar. Bittamizga orden qilib taqib ketamiz, Xudo xolisa. Har kuni kechasi sizlarda bo'lsin xuftonni o'qib bo'lib, mulk o'qiydiganlar mulki o'qib bo'lib, ya 3 marta qul huvallohu ahadni o'qimadimi? O'qib yoting Allohni farishtalari mani inshaalloh xatm qilganlar safiga yozsin deb odat qilasizlar. Qiyomat kuni borsangiz, o'y xatmlaringiz muborak bo'lsin bandam deydi Allohim inshaalloh. Allohim, men Qur'on o'qishni bilmaganman, bilgansiz bandam. Har kuni 3ta ixlos bilan uyquga yotgansiz, sizga dasta-dasta xatmlar savobi mezoningizga qo'shib tortiladi bugun deb aytarkan Alloh. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar, 4 marta kafirun o'qilganda 30 pora Qur'onga teng bo'ladi, 30 pora Qur'on o'qilgandek savobga ega bo'ladi dedilar. Va sarvari koinot alayhissalom Yosin Qur'onning qalbi, yuragi, davlati voqiya va kelinchagi Ar-Rohman bo'ladi dedilar. Bir kechayu kunduzda bitta xonadonda oyatal kursiy bilan amana rasuli o'qilsa, shu xonadonga 3 kechayu 3 kunduzgacha iblis zoti kirmaydi dedilar. Ana. Jin kirmaydi, iblis kirmaydi. Kechigini bir ayol aytdilar, "Mani otinoyi sehr jodu qilishibdi. Qanaqa qilib qilishibdi?" desam, jin bilan qilishibdi. Shunaqa yo'li bor ekan deydilar. Endi shunaqa yo'llari bor. Alloh alam buni ali nima deydi? Ilmi bor odam biladi, boshqa odam bilmaydi. Jin jo'natib turib bir odamni xasta sarkash qiladi-da. Agar oyatal kursiy bilan amana rasuli shu xotinning uyida har kuni o'qilganida edi, unga kor qilmay qaytib ketgan bo'lardi. Chunki bu Xudoning va'dasi. Inshaalloh. Kim oyatal kursiyni har namozdan keyin o'qisa, o'lgan zahoti jannat uniki dedilar payg'ambarim alayhisalom. Kim oyatal kursiy bilan uyquga yotsa, tushida vafot etsa, ahli jannatlar safida bo'ladi dedilar. Shuning uchun ko'zimiz ilinguncha oyatal kursiyni tilovat qilib uxlashimiz darkor bo'lar ekan. Va payg'ambarim alayhisalom har bitta ummatimni qalbida yosin bilan taborak yashashini juda xohlardim dedilar. Mayli 30 pora Qur'on demayman deyaptilar payg'ambarim alayhisalom, lekin yosinni yod oling, dunyo ofatidan saqlanishingizga sabab. Taborakki yod oling, qabr azobidan asralishingizga sabab turdidilar. Va sarvari koinot alayhissalom aytdilar, mayitlaringizning ketidan yosin bilan taborakki o'qing, shu bugun qabrga qo'yilgan mayit savol-javob ko'rmaydi dedilar. Tinavara buni ko'm kesadi, tepasida yosin bilan taborakki yig'lab-yig'lab o'qib kelib, Alloh senga omonat topshirdim deb qabristondan qaytsa Alloh aytarkan, bas, qayting. Bugun qabriga ziyofat bering. Mani mehmonim, avlodidan Yosin va Taborakni yangratuvchilar bor ekan deb aytar ekan Allohim. Endi uni ulgurib olishimiz kerak tez-tez aziz ayollar. Va'da qiling, dinda va'da qilsa bo'ladi. Senga bir chiroyli orzuingni olib beraman. Chiroyli bir hadiyangni yetishtiraman jonim bolam. Sen meni xursand qilgin, men seni xursand qilaman. Uni qarangki, qanchaligi ahamiyatsiz bo'lsin deyilsa, İnşallah bollar şimdi intiladi ve orqamızdan Qur'on ko'targanlar qolishiga o'zimiz ham sababchi bo'lamiz inshaalloh. Bu payg'ambarim alayhissalom marhamat qildilarki, Qur'on o'qiyotgan qorining boshiga sakinat farishtalari qo'nadi dedilar. Qur'on o'qiyotgan odami 7-chi osmondan xonadonini farishtalar qidirib kelar ekan. Mana mana shu ikkita qoshini o'rtasi bo'lgan peshanasidan Qur'on o'qigan odam borki farishta o'par ekan. Payg'ambarim alayhissalom aytgan ekan, nega qorilarimning yuzi chiroyli bilasizlarmi debdilar. Nega desa sahobalar, chunki qorilarimni Xudoni bergan kuni farishtalar peshonasidan o'padi, farishtaning nuri mana shu qorilarga ko'chib o'tadi degan ekanlar. Og'zini og'ziga tirab turar ekan, qorini og'ziga farishtalar og'zini ochib tirab turar ekanki, bironta harf yerga tushib isrof bo'lmasin deb. Keyin Allohning dargohiga chiqib o'qib berishar ekan. Kimni dargohidan olib keldingiz shuncha tilovati deb Alloh so'rasa, falonchi qizi falonchining dargohidan deb aytganda Alloh Qur'onni jannatiga hujjat qilinglar derkan. Payg'ambarim alayhissalom aytdilar, Qur'on 76 ta joyda buyukligi va uni o'qish rahmat ekanligi
tilovat qilingan ekan, ya'ni zikr qilingan ekan. Sizlarning ichingizda eng yaxshilaringiz Qur'onni bilib, uni bildiradiganlaringizdir dedilar. O'zi bilib oldida, endi kimgadir bildiribdi. Ummatim ichida eng yaxshisi shu, xijolat qilmay yetursin dedilar payg'ambarim alayhisalom. Va marhamat qildilar, Qur'on o'qiyotganda qalbi yayragan kishi mu'min dedilar. Mu'min odamga yoqadi, yoqmay iloji yo'q ro'at dedilar. O'ris davrasiga borib, ishoninglar aziz ayollar, o'ris bilan karis o'tiribdi. Qur'on o'qisam yum-yum yig'lab o'tiribdi, boshimni ko'tarib duo qilaman desam yig'lab o'tiribdi. Shular nimani bilar ekan? Aralash quralash qilib hammasini chaqiribdi. O'zbek ayol ekanlar shular bilan o'rtoq ekan, hammasini chaqirgan ekanlar. O'qib bo'lgandan keyin rahmat senga deb haligini qulluq qilyaptiki, ruhim yayradi deydi. O'zi tushunmaydi Qur'onni, lekin ruhim yayradi, maza qildim deydi. Demak, shuni ham qalbida zarra bo'lsa ham iymoni bor-da. Va Sarvari koinot alayhi salom yana marhamat qildilarki, Qur'on o'qiyotganingizda eshik, rom va qarangki xonadoningizni qarsillashi va buyumlaringizdan ovoz chiqishi qiroatingiz paytida farishtalarni uyingizda hozirligidan dalolat dedilar. Mana go'pet kechib ket namozlarga tursangiz, yo hech uyqu kelavermaydi. Ke, ha barakali. Kechu chiqib 2 marta Qur'on o'qib qo'ya qoling deb turib uyg'onsangiz, mana hozir 40 ga chiqib sekin-sekin uyqusizlik boshlanyapti menda ham. 1 soat, 2 soat ko'z yumib olmaydigan darajada bo'yapti. Alloh taolo buni bekorga bermaydi, ibodatga chaqiradi. Qaysi bandasidan Alloh uyquni ko'tarsa, uni chaqiryapti jay namoziga. Qiroatiga chaqiryapti, bilsin dedilar payg'ambar alayhisalom. Shunaqa paytda Hazrati Abdulloh ibn Mas'udni uylari qarsillasa, qo'rqib ketib Qur'onni yopib qo'yar ekanlar. So'rashar ekan, "Ey Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu, nega qiroat qilganda uylaringiz qarsillasa, eshik romingiz shaqillasa, qo'rqib turib qiroatni to'xtatasiz deganlarda jinmikin deyman?" desalar payg'ambarim alayhisalom, "Yo'q. Ular farishtalar, qiroatingiz paytida sizni yo'qlagani kelgan maloikalar" degan ekan. Shuning uchun qarsillasa xursand bo'laveringlar. Demak, sizni qiroatingizga farishtalar hozir bo'libdi inshaalloh. Va payg'ambarim alayhisalom marhamat qildilarki, "Xo'p, Abdulloh ibn Amr ibn Os kelib radhiyallohu anhu so'radilarki, "Ya payg'ambar alayhisalom, men Qur'onni xatm qilib turaman. Qanchada qiling, bir oldingizdan o'tidim" dedilar. "Bir oyda qiling ummato" dedilar. "Qisqaroq" dedilar. "Qodirman, qisqarog'ini ayting. 15 kunda qiling" dedilar. "Qisqaroq ya Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, qisqaroq" dedilar. "Haftada qiling qiroatni" dedilar. "Qisqaroq" dedilar, 3 kun dedilar. Yana dedilar, bas dedilar. Qur'onning xatmiga eng oz muddat 3 kun. Uyog'i o'zingizning qudratingizga qarab davom etursin. Bir oyda yakunlaysizmi, 2 oyda yakunlaysizmi? Lekin 3 kundan qisqa vaqt ichida xatm qilishlik Qur'onni butun boshli savobini belini sindirib makruh qilib qo'yadi dedilar. Shuning uchun kuniga 10 poradan to'g'ri kelar ekan. Faraz qiling 30 pora Qur'onni 3 ga bo'lib o'qisangiz 10 pora. 1 porani o'zi 10 varro bo'ladi. 1 porani o'zi. 1 porani o'zi 10 varro bo'lsa, barakalla. Kuniga 100 ta bet o'qisang yetadi, ko'zi ham haqqi bor dedilar. Jasad haqqi bor, qiynama uni dedilar. Hamma narsada tartib bor deb bu go'zal dinda. Xudoning rahmati bilan Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan eshitib, xop deb turib haligi inson dastur olib ketdilar. Payg'ambarim alayhissalom aytdilar, "Ayollar Qur'on o'qisa, nomahrami qulog'iga yetmaydigan ichkari o'yda o'qsin" dedilar. "Ayollar hayz ko'rsa, tug'ruqdan keyingi qonda nifosda va qarangki yuvuqsiz holatlarda bilsinki Qur'onga tegish ham mumkin emas" dedilar. Mana mana shu Qur'on. Hozir men buni olib oyoqqa qo'yishim uchun buni ustiga jild kerak ekan. Jild. Shuning uchun onalarimiz doim bir matodan, duxobaladan Qur'onni o'rab qo'ygan. Shunda hayzli odam oladimi, tahoratsiz odam oladimi, Qur'onni ushlab oyoqqa qo'ysa haqqi bor. Lekin Qur'on yalang'och bo'lsa-yu, tahoratsiz odam ushlasa Allohning qahri kelar ekan. Hayz qon ko'rib turgan xotin Qur'onni ochib o'qisa, Allohga urush e'lon qildi degan ekanlar payg'ambar alayhisalom. Shunchalik gunohi og'ir bo'lar ekan. Lekin hayz ko'rmayapsiz, oddiy oq paytingiz, bir joyga ketyotdingiz, pota qo'qigani yo'lda buzilib qoldi tahoratingiz. Qur'onni yodaki o'qishga ruxsat berilgan ekan, hatto tahoratsiz bo'lsangiz ham. Yo'lda ketyotdim, tahorat buzilib qoldi. Shamollash bor edi deyapsiz-u, Qur'on o'qing desa, yoddan Qur'onga tegmay o'qishingiz halol bo'ladi, qabul bo'lar ekan inshaalloh. Payg'ambarim alayhissalom aytdilar, qabr boshida xotin zotini o'qigan Qur'onidan ichkari uyda o'qiganini savobi 27 daraja ulug' bo'ladi dedilar. Va payg'ambarim alayhissalom
marhamat qilib aytibdilarki, Qur'on shunaqa ne'matki dedilar, Qur'onni beldan pastga ko'tarib bo'lmaydi. Qur'on tomonga oyoq cho'zib bo'lmaydi. Qur'on ustiga tasbih, ko'zoynak, qalam qo'ysa ilm yuqmaydi dedilar. Shunchunki hech qachon Qur'on ustiga narsa qo'yish mumkin emas. Ali o'qib bo'lib ayollar ko'zoynagini qo'yib qo'yadi, oling ko'zoynagini deyman. Ko'zoynak qo'ydingizmi, Allohning so'zini ustida hatto qorini qo'lini yugurtirgan xijolat qiladi. Mana shunaqa qorlarni ko'rganman. Qo'lim tegmaydi. Shunchalik Allohning so'zi yozilgan deb tabarruk deb turib, ko'z tashab turib o'qiydigan qorilar bor-da. Demak, ana shunda Xudo xolasa Qur'onni yuqish ehtimoli kuchli bo'lar ekan. Va bitta narsani aytib qo'yib payg'ambarim alayhisalom aytdilar, Alloh unutganlarni unutadi dedilar. Qaysi unutganlarni dedilar sahobalar? Yod olib, Qur'onni bilib turib, keyin unutib yuborganlarni Alloh unutadi dedilar. Azzayolni bilib qo'yinglar. Bir vaqtda Yosinni bilardim, esimdan chiqib ketdi, deyaptimi? Ofat bu. Alloh qiyomat kuni seni unutganman deb aytar ekan. Xudo rahim qil deb tursak, Alloh taolo unutganman sizni bandamdir ekan. Sababi siz meni kalomimni unutganingiz deb aytar ekan Robbim. Shuning uchun unutishlikdan Allohni o'zi asrasin. Hajda o'qilgan Qur'onning har bitta harfiga 100 ming harf adadi bor. Mana eng ko'p savob hajda beriladi. Alloh chaqirib, nasib qilib hajraga borsak, mana 33 kun qilib berildi hajlar. Har kuni bir poradan o'qisa ham o'qishi biladigan odam 30 kunda tamom qiladi bemalol inshaalloh. O'zini qiynamang. Bir kunda bir poradan 15 ta o'qiganda ham bo'sh qolganida. Xudo xolisa bitta Qur'onni o'sha yerda xatm qilib keladi. Har bitta harfiga 100 ming ta savob berilgandan keyin mana Qur'onni hajda o'qib bitirib kelgan 30 kun ichida xotinga shunaqa xatmdan 100 ming tasini taxlab qo'ydi deb yozib qo'yiladi. Allohdan so'raylik, bersin shuni hammamizga. Nasib qilsin inshaalloh. Payg'ambarim alayhissalom marhamat qildilar. Tirik odam uchun Qur'on o'qilmaydi dedilar. Shundaylar-a, mana mashina bitta shaharda otinoy borlar. O'zingiz o'qishi bilar ekansiz, atrofingizdagi qarindosh urug'laringizga ham o'qib qo'ying, bolalaringizga o'qib qo'ying deb noto'g'ri fatvo berib yuribdilar. Payg'ambarim alayhissalom aytibdilar, hech kim birov uchun namoz o'qib bera olmaydi. Hech kim birov uchun roza tutib bera olmaydi. Hech kim birov uchun Qur'on o'qib bera olmaydi. Beshikdan qabrgacha alif bet deb o'rganadi dedilar. Tegiga kelganda o'lib qolsa, qabrda har payshanba juma kuni mudarris farishtalar Qur'ondan ilm beradi dedilar. Qabrda ilm olar ekan, to'xtamas ekan ilm. Uzilgan emas, borib kelayotgan odam hali qadami ilmda sovumaganida Alloh desa, qabrda ham olov chiqib qo'ying deb aytar ekan Alloh. Lekin tirik odamga, onajon men sizga o'qib qo'ydim, xolajon men sizga o'qib qo'ydim deyishlik bu nodonlik. Keyin bitta narsani ham bilaylik. Bir Qur'on o'qiydigan xotinga bir otini aytibdilarki, o'zingiz uchun ham hech xatm qilganmisiz debdilar. Aziz ayollar, o'zi o'qigan odamga birinchi yozilmay, u kimga yoziladi tafakkur qilib ko'ringchi. Har doim birinchi bo'lib yoziladigan savob albatta u Qur'onni zikr qilgan kishiga bo'ladi. Misol uchun men hayotim davomida 50 ta xatm qilgan bo'lsam, 50 ta xatmni kimga qilgan bo'lishimdan qat'i nazar birinchi Alloh o'zimga yozadi uni. Chunki men mehnat qildim. Men ko'zimni nurini sarfladim, men uning ustida o'tirdim. Men o'sha paytda maishat qilmadim, ibodat qildim. Alloh birinchi bo'lib o'zini. Qolaversa payg'ambar alayhisalomni, qolaversa Qur'onni jamlaganlarni, qolaversa xil xish 7 pushtisini deb aytar ekan inshaalloh. Keyin uni niyat qilgan kishiga yetib boradi. Boy aytdik-ku bitta harfdan 15 ta savob bo'lgandan keyin bitta xatmdan 15 ta xatm paydo bo'ladi aziz ayollar. Alloh taolo shu rahmatga hammamizni nasiba qilib. Xudoim haq taolo orqangizdan mening niyatim inshaalloh uylaringizda qiroat qilganda odamlar yig'iladigan, qalbi insonlarga yetib boradigan qiroat egalari qolishini nasib qilsin. Qur'onni dunyoda eng go'zal o'qigan inson Davud alayhisalom bo'lgan ekanlar. Alloh aytadi, u Davud Zaburni tilovat qilganda qushlar jonsiz bo'lar edi. U Davud Qur'onni qarangki Zaburni tilovat qilganda joyida ketayotgan hayvonlar mahliyo bo'lib shu holatda suvsizlikdan aql qarangki aqldan begona bo'lardi deydi Alloh taolo. Qiyomat kuni hamma javobini berib bo'lgandan keyin Alloh amr qilar ekan, "Ey Davud alayhissalom, qani bir tilovat qiling ummatlar." Ya'niki jamiki payg'ambarlar ummatlari bugun Zaburning Qur'onning tilovatidan yayrasindir ekan Alloh. Allohdan so'raylik, Allohdan umid qilaylik. Navaralarni otini qo'yilik Davud deb. Inshaalloh xonadoningizda tug'ilgan Davudlar xuddi shunaqa qiroat qiladigan zotlardan bo'lsin.
Allah'ım bu hanedanda okulgen Kur'an'larını yem dergahıda kabul etsin. Kılın vatken hatimler dergahıge yetib varsın. Hudayım o Kur'an'ge amel kılıkçılardan buluş nasip etsin. Kur'an'da kayıt digenden kayıtçilikke, bar digenge barışlikke Allah müşarraf etsin. Okulgen Kur'an bilen, bitti okulgen Kur'an bilen yetib püştüzü kabirge çıra yanarken aziz ayarlı. Bitti kulhu Allah'a hatta okup koyduyuz. Ateiz tamamen yetib püştü. Oneiz tamamen yetib püştünü bugün kabirde zulmet yok eken. Allah'ım şu rahmetke hamamızı müşarraf etsin. Bi fadlike, bi keremike, bi rahmetike ya arhamer rahimin. Amin. Allahu ekber. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu fena deyre içre ey nuru huda, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Koçudan koşunuz kese, hoş geldiniz deyiz ha? Peygamberim aleyhisselam gitmiş mi? Ama beraber gitmedi. Uzatı ruhları ge, enbiyaları ge, hoş geldiniz de ıskar kıyan muhabbetiyle kabirler gitip varadır. Bismillah. Mabdai nuri ziyam, kani safa, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Şule-i şem-i risalet, pertevi hurşid-i kurb, ahteri burcin buvet. Ahmet'a hoş geldiniz, hoş geldiniz. Leyletül miracda, kılmak için sizge bırak. Kudüsilerin didesige, tutuya hoş geldiniz, hoş geldiniz. Seyyid-i avlad-ı Adem, Hatem-i Peygamberan, Padişah-ı Berçege, halk-ı Huda hoş geldiniz, hoş geldiniz. Merhaba ya merhabam, merhaba Cendel Hüseyin'i merhabam. Sadka bulsun bir duri, mevzun sada hoş geldiniz, hoş geldiniz. Dergahinden hiç kişinim, na umut kaytarmagin. Bizge dağlar derdige, Ali Şifa hoş geldiniz, hoş geldiniz. Asi isyançı günahkar, ümmet uçun kop yığlamay, ümmet uçun eylesin. Cennet ata hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ravzangiz dağide yığlar, bu garip ümmetlerim, ümmetim dip çakırın. Ya Ahmet'a hoş geldiniz, hoş geldiniz. As-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. As-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. As-salatu vesselamu aleyke ya Nebi Allah. As-salatu vesselamu aleyke ya Halilallah. As-salatu vesselamu aleyke ya Safi Allah. As-salatu vesselamu aleyke ya hayrul halqillah. Sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem. Sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem. Sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem. Saddaka ya Resulallah. Mübeşşiren ve naziren litu'minu billah. Allah'ım izin versin, Allah'ım izin versin. Kulumuzdan siz tutakörün ta kıyamette ya Resulallah. Allah yükilerini kotarsın, gamilerini kotarsın, derdiyle şifa versin, ağır bir devastan saklasın, karzdarlarıyla necat, bir ferzenge ferzen versin. İki yol arası türgenle isen aman kutulsun. Hammamızge tamagirliden, hammamızge dengesaliden panah versin. Hudayim songi nefes geçe secdege yıkılıp duradigan kuvvet, ayağı kollu uzumuzge hizmet kıladigan boğumlarımızı salametligini ata etsin. Akıllarımızdan ayırmasın, Allah saklasın. Huda asrasın, odamlarge mazah, meyne buladigan karıliden saklasın. Hudayim karıtken de hikmet bilen karıtsın. Karıtken de vıkar bilen karıtsın. Hatta karıtken deyem, Kunuş kartmasın. Bunu hem soruyla namazda. Şuna ki çırali karış nasip kısın ki kadılarımız gaz, vukarda, kademlerimiz dağına dağına savlette,
yüzlerimiz nurda, inşallah yorulikda odam qarasa yana istarasiga odamni nigohi keladigan darajada chiroyli husn bilan qaritsin. Xudoim yaratgan Robbim qadamlarimiz hajga yetsin. Alloh yo'llarimizni ochsin. Bolalarimizdan g'ubor ko'tarilsin. Oqibat sosin orasiga hammasi siylay rahimli jigarjon bo'lsin. Qavmimizdan, qarindoshlarimizdan adashganlar chiqmasin. Hammani boshiga sajda, qo'liga Qur'on rahmatini ato qilsin.